Blefaroplastika kimlarga kerak? Blefaroplastikani odatda yoshi kichkinaligi ham, yoshi kattaligi ham amalga oshiramiz. Bu nimadan kelib chiqadi? Ya'ni operatsiyani ko'rsatmalaridan kelib chiqadi. Odatda yoshi kattalarda, yoshi o'sha ulug' bemorlarimizda blefaroplastika ko'z atrofidagi terini osilishi va bu teri osilishi natijasida ko'rishdagi, ya'ni ko'zni qovoqlarni ochib yopishdagi qiyinchiliklar hamda ertalab turgandagi ko'zni juda ham shishib ketganligi muammolari va ko'z ochganda yuqori qovoqni og'irligi muammolari sabab bo'ladi hamda ko'z atrofidagi shuralarning paydo bo'lishi, ya'ni yuqori qovoqda va pastki qovoqda yog' qopchalarini kattalashishi hamda oldinga qarab bo'rtib chiqishi natijasida shuralarning paydo bo'lishi natijasida bemorlarimizda blefaroplastika amalga oshiramiz. Bundan maqsad bemorlarda nafaqat ko'rinishni o'sha yoshartirish, avvalgi holatga qaytarish, balki bemorlarda ko'z atrofidagi shishlarni kamaytirish va natijada ortiqcha teri va ortiqcha yog' to'qimasi olingandan keyin bemorlarda ko'rishni yengillashtirish hamda ko'zni ochganda atrofni kengroq ko'rishga yordam berish va o'sha kundalik hayotdagi o'sha yashash tarzida qulayliklarga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Endi yoshi kichiklarda bo'lsa, asosan bemorlarda tug'ma nuqson bilan tug'ilgan bemorlarimiz bor. Bularda ikkala yoki bitta qovoqning pitozi ko'proq uchraydi, ya'ni ko'zni kichkinaligi. Bu yuqori qovoqni to'liq ochilmasligi va pastroqda joylashishi natijasida bu narsani to'g'irlash uchun operatsiyalar amalga oshiramiz va keyingi holat bu yuqori qovoq burmalarining tug'ma bo'lmasligi. Bu ko'proq Koreya, Xitoy davlatlarida, Yaponiya davlatlarida amalga oshiriladi. Ya'ni bu shu Osiyoliklarda ko'proq amalga oshiriladigan holat blefaroplastika hisoblanadi. Singapuriy deyiladi. Ya'ni bular Osiyo xalqi uchun shu tug'ma yuqori qovoq skladkalari rivojlanmagan bemorlarda burmalarni qayta tiklash va shakllantirish uchun amalga oshiriladigan blefaroplastika turi hisoblanadi. Endi bundan tashqari epikantoplastika amaliyoti bor, ya'ni bu mongoloidlarga tegishli bo'lgan, ya'ni tasavvur qilinglar, mongoliyaliklar o'sha ikkita ko'zni ichki burchagini parda bilan yopilgan bo'lish holati bu narsa ko'rishga ham xalaqit beradi hamda ko'z shaklini ham juda ham boshqacha tipda ko'rsatadi. Shuning uchun bu narsani ham to'g'irlash uchun operatsiyalar amalga oshiramiz. Blefaroplastikadan keyin tiklanish davri qancha davom etadi? Blefaroplastikadan keyin bu operatsiya juda ham bizani amalga oshiradigan operatsiyalarning ichida eng yengil operatsiyalardan biri hisoblanadi va mahalliy og'riqsizlantirish ostida amalga oshiramiz hamda operatsiyadan keyingi reabilitatsiya jarayoni avvalo bu teridan, organizmdan, yumshoq to'qimani xarakteristikasidan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Ya'ni ba'zi odamlarda umuman ko'karish va shishlar ham bo'lmaydi. Ba'zi terida bo'lsa ko'karish, shishlar ko'proq bo'ladi. Ya'ni bu narsa terini va yumshoq to'qimani sezgirligidan kelib chiqib sodir bo'ladi. Operatsiyadan keyin odatda bir haftadan keyin iplarni olish uchun bemor tashrif buyuradi va iplarni olamiz hamda shu operatsiya o'rnini chandiqlarni bilinmaydigan tarzda bo'lishi uchun hamda operatsiyadan keyingi ko'karish, shishlarni yo'qotish uchun muolajalarni davom ettirish kerak bo'ladi. Albatta, tavsiyalar bilan bemorlarni kuzatib boramiz. Operatsiyadan keyin 1 hafta, 2 hafta, 1 oy, 3 oy, 6 oy va 1 yildan keyin ko'riklarimiz bo'ladi. Ya'ni kichkina operatsiya deyishimizga qaramasdan o'ziga yarasha operatsiyani qiyinchiliklari va bemorlar tomonidan tavsiya qilingan o'sha tavsiyalarga amal qilish kerak bo'lgan holatlar juda ham ko'p. Agar sizda blefaroplastikaga ko'rsatmalar bo'lsa, ya'ni ortiqcha teri yoki ko'z atrofida churalar paydo bo'lgan bo'lsa yoki ko'z qovoq ochib yopishda qanaqadir muammolar bo'lsa, albatta biz bilan pastda ko'rsatilgan raqamlar orqali bog'lanishlar mumkin yoki savollarni qoldirsanglar, albatta biz shu YouTube kanalimiz orqali qo'shimcha ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.